Hello again. Let's continue today's topic. Today we will learn preposition of place. Salam hamaga yana bir bor. Davom etamiz. Bugungi ikkinchi mavzuyimiz preposition of place, ya'ni joy predloglari deyiladi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Nomi berilgan prepositions, bu predloglar of place, joy, ya'ni joyning predloglari, joyga nisbatan ishlatiladigan qo'shimchalar deb qabul qilsak bo'ladi. Bular old qo'shimcha hisoblanadi. O'zbek tiliga agar o'giradigan bo'lsak, old qo'shimcha, ya'ni misol uchun biz aytishimiz mumkin, biror narsani ichida, misol uchun xarodilnikda, ya'ni muzlatgichda go'sht bor, yoki uyda bolalar bor, yoki o'quvchilar maktab bog'ida o'ynashyapti. Shunaqa ma'noda, ya'ni maktab bog'ida qayerdadir, ya'ni da qo'shimchasini berish uchun ingliz tilida bir qancha predloglar bor va undan tashqari boshqa predloglarni ham o'rganamiz. Xo'p, bu yerda ko'rishingiz mumkin mana berilgan at, between, in, behind, under, on, near, in front of, next to, at home, at school, at work, at theater, at the cinema and at the zoo. Bularni qanaqa qilib o'rganib olamiz? Bularni yodlab o'rganib olamiz. Yodlab o'rganib olsak, keyin ertaga muammo bo'lmaydi. Xo'p, men hozir sizlarga tarjimasi bilan ko'rsataman bularni. Va bitta-bitta misol berishga harakat qilaman. Xo'p, let me see this one. Xo'p, boshladik. Prepositions. Oh my god. Prepositions of place. Buni tarjimasi o'rin joy deb qo'yaylik. O'rin joy qo'shimchalari desanglar xato bo'lmaydi. Qo'shimchalar. Xo'p, o'rin joy qo'shimchalari. Bular hozir ko'rib chiqqanimizda deb. Let me see. One second. Aha, birinchisi. At. Yonida emas, oldida deylik. Oldida. Yonida degan tarjimasi ham bor, har xil tarjima qilish mumkin. Yonida, oldida degan ma'noda ishlatiladi. Misol uchun misol bo'la oladi. Bunga qanaqa misol keltirsak bo'ladi? Bundoq qilaylik. The man is standing at the door. Kishi eshikni oldida turibdi, standing turibdi, at the door, ya'ni eshik oldida, eshik yonida deb tarjima qilsak ham bo'ladi, eshik oldida turibdi. Keyingisi between ni tarjimasi bu o'rtasida degani, o'rtasida, ya'ni ikkita narsaning o'rtasida deb aytiladi bu tarjimasi, ya'ni ikkita narsaning o'rtasida. Rasmda ham berib qo'yilgan, kitobdagi rasmda ham tushunsanglar bo'ladi. Bunga misol bo'lardi. Misol uchun there is a cave between school and, oh my god, school and for example what, school and not really, hop between school and for example and stadium, really stadium. Stadion va maktab o'rtasida kafe bor degani bu, ya'ni ikkita narsani o'rtasida degan ma'noda keladi. Keyingisi, hop, keyingisi in bu ichida degani, ichida. Mashinga ozgina. Ichida degani, ya'ni biror narsani ichida.
Misol uchun qanaqa misol bersak bo'ladi bunga? I have an apple in my bag. Mani sumkam ichida olmam bor degani bu gapni tarjimasi. Keyingisi behind. Behind the tarjimasi bu orqasida degani. Orqasida. Xo'p, bunga misol bo'ladi. Misol uchun there is a park behind my house, for example. There is a park behind my house. Mani uyim orqasida park bor, ya'ni aylanadigan joy, xiyobon bor degani. Xo'p, keyingisi under. Bu under ostida, ya'ni tagida degani. Misol uchun the cat, tarjima yozmadim. Tagida degani, ya'ni misol uchun the cat is sleeping under the table. Mushuk stol tagida uxlab yotibdi, ya'ni uxlayapti degan ma'nodagi gap qilish mumkin under biror narsani tagida. Endi keyingisi on. On bu ustida degani. On ustida. Misol uchun men hozir aytishim mumkin stolim ustida, mana aytaman, qaranglar. There are some paper. Oh, I am sorry, not there are, there is bo'ladi bu. Chunki qog'oz sanalmaydi ingliz tilida va birlikda ishlatiladi. There is some paper on my desk. Mani stolim ustida bir qancha qog'ozlar bor. Xo'p, keyingisi near bu tarjimasi yonida yaqinida deyishimiz mumkin, yaqinida. Xo'p, bu yoqqa uje misol tuzmayman chunki juda ko'p vaqt olib qo'yadi. Misollarni o'zingizlar ko'rsanglar bo'ladi. Bu yoqqa juda oson. Hozir misol tuzsam yana sig'may qolishi mumkin ekan. Keyingisi in front of. Hop, in front of degani tarjimasi oldida degani. Bahar qo'yinim bo'lmadi, misol tuzmasam bo'lmaydi. Near, there, oh my god, there is a bus stop near my, for example, my office. Xo'p, there is a bus stop near my office. Mana ofisimni yaqinida avtobus bekati bor degani. Tushuntira oldimmi? Keyingisi oldida. Oldida degani bu shu biror narsani oldida deb gap tuzish mumkin. Misol uchun the car is in front of the house. Buni tarjimasi nima bo'ladi desa, buni tarjimasi the car, ya'ni mashina uyni oldida, ya'ni uyni oldi qismida turibdi degan ma'noda ishlatiladi. Xo'p, bu preposition of place, o'rin joy qo'shimchalari menimcha hammaga tushunarli bo'ldi. Buni tarjimasi bilan yodlab olamiz. Tarjimasi bilan yodlab olgandan keyin misollarni ham o'rganib chiqamiz yaxshilab. Misollarni o'rgansanglar bundan ham nima deydi, tushunish ancha oson bo'ladi. Endi yana buni screenshot yoki yozib olinglar yoki rasmga olib olinglar. Keyingisi et bilan keladigan iboralar berilgan, ya'ni et bilan ishlatiladigan iboralar. Et oldida, yonida degan tarjimadan tashqari ba'zi bir holatlarda faqat it ishlatiladi. Shuni o'rgataman. Misol uchun qaysi biri? At home. Ya'ni uyda degani tarjimasi uyda.
qaraylar. Uyda deganda uy ichida yoki uy ustida deb etib in on qo'yib bo'lmaydi. Uydaman, men uydaman deganda har doim et qo'yilishi kerak. Bunga misol bo'ladi. Misol uchun I am at home now. Men hozir uydaman degani. Bu gapni tarjimasi. Hop, keyingisi at school. At school. At school bu maktabda, ya'ni hammasiga nima deydi? Maktabda, uyda deganda faqat at qo'yish kerak. At school, at home. Keyingisi at work. At work. Ya'ni tarjimasi buni ishda bo'ladi. At work. I'm at work. I'm at school. I'm at home. Hammasi uyda, maktabda, ishdaman, uydaman degan deb aytilganda. At the theater. Theater. At the theater bu teatrda. Teatrda. Keyingisi at the cinema. At oh sorry. At the cinema. Cinema. Bu kinoda, ya'ni kino zal bo'ladi-ku. Kino teatrlarga tushamiz-ku, panorama misol uchun Toshkent shahridagi o'sha misol bo'ladi-ku. Kinoda, ya'ni kino teatrda deb yozib qo'y. Kino teatrda. Kino teatrda. Hop, keyingisi at the zoo. At the zoo. Oh sorry. At the zoo. At the zoo'ni tarjimasi bu bo'ladi zooparkda, ya'ni hayvonot bog'ida. Hayvonot bog'ida. Bog'ida. Xo'p, menimcha et bilan berilgan ma'lumot tushunarli bo'ldi. Buni etni yodlab olishimiz kerak. Ya'ni mana shu et school, at home, at work, at the theater, at the cinema, at the zoo bu har doim shu holatda keladi. Ya'ni biror mana shu joylardaman deb aytmoqchi bo'lsangiz yoki kecha shu yerda bo'ldim deb aytmoqchi bo'lsangiz at bilan qo'yishingiz kerak bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Buni ham rasmga olib yodlab olishimiz shart. Xo'p, endi keyingisi davom etamiz. Xo'p, davom etamiz. Menimcha bu tushunarli bo'ldi. Sorry. Xo'p, mana bu yerda o'sha men tushuntirgan barcha narsani rasm bilan ko'rsatilgan. Bu uncha qiyin emas, buni o'rganib olasizlar degan umiddaman. Keyingisi bu yerda mashqlar berilgan. Mashqlar juda oson. Birinchi oson mashqdan keyin qiyinga qarab chiqadi. Hamma mashqlarni bajarib chiqamiz va men javoblarni tashlaganman, tekshiramiz. Keyin progress check kelyapti. Yana sizlarda progress check yetdi. 13-14 unitlar bo'yicha berilgan bu. Xo'p, buni ham bajarasizlar. Listeninglarni tashlab beraman. Keyingisi prepositions of time, ya'ni prepositions hozir o'rgatdim, bu qo'shimchalar, ya'ni predloglar degani of time bu vaqt, ya'ni vaqt uchun ishlatiladigan predloglar. Buni ham hozir tushuntirib beraman. Birinchi tablitsada tushuntirgani menimcha ancha yaxshi bo'ladi. Xo'p, mana ko'rishimiz mumkin. In at on berildi. Ya'ni in at on bu vaqt uchun ishlatiladigan predloglar hisoblanadi. Bularni bir marta yaxshilab yodlab olsak, keyin kelajakda umuman adashmaydigan bo'lamiz va mashqlar ishlash orqali mustahkamlab olish mumkin. Xo'p, birinchisi in. Qaranglar, in the morning, in the afternoon, in the evening, in November months, in the summer and in 1992. Xo'p, bu yerda berilgan qaranglar, tongda, in the afternoon, peshinda, in the evening, kechki paytda, in November, noyabrda, in the summer, yozda, in 1992, 1992 yilda. Bu yerda tablitsa ingliz tilida berilgan, lekin nima deydi, tarjima berilmagan. Shuning uchun men buni hozir alohida yozib yana tushuntirib beraman. Keyingi hozir ko'rsatib chiqaman va o'qilishini aytaman. At 8 o'clock, at the moment, at noon, at night, at midnight, at the weekend. I think they are not difficult. Ma o'ylashimcha bular qiyin emas. On Sundays, days deyilyapti, on Monday, on Tuesday, on Wednesday, etc. etc. degani va hokazo degani. On October 4th, dates on Sunday afternoon. Xo'p, buni hozir men tablitsada yaxshilab tushuntirib beraman. Hammasini alohida yozib, farqiga borishingiz kerak. Tushunarlimi? Va yodlab olishimiz shart. Xo'p,
Let me see. Just a minute. Okay. Should get you to say manum to talk about it. Prepositions of time. Hop. Yani vakt. Vakt. Qo'shimchalari desa bo'ladi o'zbek tilida. Lekin bular 100% qo'shimcha deyish menimcha xato bo'ladi, chunki ingliz tilida bular qo'shimcha deyilmaydi. Predlog, endi bizda predlog degan narsa yo'q, preposition degan narsa yo'q. Bizda qo'shimcha deyiladi. Xo'p, mayli, bu muammo emas, asosiysi nima ekanligini tushunib olsak. Xo'p, in. Birinchi o'rganadiganimiz in. Xo'p, let me see one second. Mana bu yerga avvali. Xo'p, in bilan keladigan. Bula, in the morning, in the morning, morning, in the morning, tarjimasi tongda degani, tongda, tongda. Hop, in the afternoon, afternoon, in the afternoon, bu tushlik, tushlik paytda. Bizi ko'pincha abedda deymiz, aytku, shevada, mana shu tushlik paytda in the afternoon deyiladi. Keyingisi, in the evening. In the evening. In the evening bu kechki. Kechki. Kechki paytda. Paytda. Hop, kechki paytda men boya tushuntirib o'tib ketdim. Bundan oldingi mavzuda vaqt evening aytganda evening bu shom payti hisoblanadi. Ya'ni o'sha quyosh botishi boshlanishi va kun g'ira-shira bo'lib turadi-ku. Ana o'sha payt ingliz tilida evening deyiladi. A night bo'lsa bu tun, qop qorong'u tun bo'lgandan keyin night deyiladi. Farqiga boringlar. Hop, keyingisi in in November. Oh my god. Novembers. In November. Months deb qo'yibdi. Months, months. Hop, bu nima degani desa, bu noyabrda. Noyabrda oylar bilan. Oylar bilan deb tarjima qilib ketamiz. Ya'ni in predlogi noyabrda, yanvarda, fevralda istalgan oyni aytgan o'zida in qo'yishimiz kerak. Misol uchun when is your birthday? Tug'ilgan kuningiz qachon desa, my birthday is in November or my birthday is in July. Ya'ni iyulda demoqchi bo'lsam, o'shanda in qo'yishim kerak oylarga. Keyingisi in the summer. In the summer deb qovus ichida berilyapti. Seasons deb. Seasons. Bu seasons bu sezon, ya'ni fasllar degani, fasllar. Misol uchun in the summer degani yozda degani, yozda. Xo'p. Fasllar bilan. Fasllar bilan birga ishlatilinadi. Xo'p, keyingisi in 1992. Qo's ichida years deb beryapti. Years kitob yili degan narsani aytaman. Years deb beryapti. Bu nima degani? 1992 yilda degani. Yilda. Ya'ni in predlogi yillar bilan ham ishlatilinadi. Mana in predlogini umumiy tushunchasi. Xo'p, in predlogini vaqtga nisbatan ishlatilishini tushundim. Tushuntirdim. Buni birinchi ma'nosi ichida degani, lekin vaqtga nisbatan kelsa hech qachon ichida deb tarjima qilmaymiz. Tongning ichida bo'lmaydi-ku, tongida bo'ladi tarjimasi. Tushuntira oldimmi? Farqiga boringlar. Endi keringlar ozgina misol ham berib qo'yamiz. Misol uchun I no, I for example Mary helps her mother in the morning. Hop, gap tarjimasi nima bo'ladi desa, Mary oyisiga yordam beradi tongda, ya'ni tongda Mary oyisiga yordam beradi. Gapda qanaqa joyda kelishini ham ko'rsatib ketyapman. Yoki misol uchun in July we go to mountain.
İyulda biz toqqa boramiz. In July we go to mountains. Deyli mountains. We go to mountains, not mountain. Ya'ni biz iyulda toqqa boramiz degan tarjima bo'ladi. Yana misol uchun berish mumkin. I was born in 1992. Man 1992 yilda tug'ilganman. Endi sizlar mana hali was born degan narsalarni o'tmagansizlar, tushunmasligingiz mumkin, lekin mana bu in 1992 ni tushunishingiz kerak. Tushuntira oldimmi? Xo'p, bu in predlogi uchun edi. Endi davom etamiz. On predlogi, not at ni o'rganamiz. Keyin on ni. Xo'p. Keyingisi at. Xo'p, at. At 8 o'clock. At 8 o'clock. At 8 o'clock degani soat olmayman. Soat 8 da. Ya'ni soat bilan keladi. Bilan. Vaqtlar, ya'ni soatda aytilganda soat 8 da, 9 da, 10 da, 1 da, 2 da istalgan soatni aytganda at ishlatiladi, ya'ni da qo'shimchasini beradi o'sha tarjimasi. Keyingisi at the moment. At the moment. At the moment biz buni present continuous mavzusini o'tganimizda yaqinda buni oldingi mavzuda o'rgandik. Buni tarjimasi ayni damda. Ayni damda. Hozir. Bu tarjima chiqadi. At the moment ishlar. In the moment, on the moment degan narsa yo'q. At the moment qo'yiladi. Xo'p, at noon. At noon. At noon ning tarjimasi bu tushda degani, ya'ni tushda degani mana bu tushlik payti bor-ku, peshin payti. In the afternoon nima farqi bor deb savol tug'ilishi mumkin. Nima farqi bor at noon bilan in the afternoon? In the afternoon bu peshindan keyinda, misol uchun peshinga ovqat birda yesa undan keyingi bo'lgan vaqt. At noon bo'lsa bu konkretna soat 12 vaqti bor-ku, mana 12 bo'ladi-ku, ana o'sha 12 ni at noon deyiladi ingliz tilida. At noon desa ham bo'ladi, at 12 o'clock desa ham bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Xo'p, bularni yodlab olish kerak-da. Xo'p, at night. Mana night keldi. At night bo'ladi. At night bu tunda bo'ladi. Tunda. Xo'p, keyingisi at midnight. At midnight bor. At midnight bo'lsa bu yarim tunda bo'ladi. Ya'ni kechqurunga 12 bor-ku, yarim tun. Yarim tunda. Xo'p, at the weekend. Weekend. As the weekend tarjimasi bu haftani oxirida degani. Ya'ni biror bir haftani oxirida, o'sha hafta o'tib borayotgan hafta nazarda tutiladi. Xo'p, at the weekend menimcha at bilan tugadi, mana shu hammasi atga edi. O'rganib olish qiyin emas, bularni yodlab olish kerak. Mana bu soat bilan at kelishini o'rganib olishingiz kerak. Misol uchun unga ham bitta misol beraylik. Misol uchun my lesson starts at, for example, 6 o'clock. 6 o'clock. My lesson starts at 6 o'clock degani mana darsim soat 6 da boshlanadi. Yoki at the momentga misol berdik. At noon, at night, at night. Mia and John watch TV at night. At night. Ya'ni Mia bilan John tunda televizor ko'rishadi degan tarjima bo'lib chiqadi. Xo'p, buni ham yodlab olasizlar, hammasini rasmga olib screenshot qo'yinglar yoki yozib olinglar daftarga. Xo'p, davom etamiz. Keyingisi 10. 10 predlogi. 10 predlogi. Xo'p, 10. 10 Sundays. Oh my god. Sundays. 10 Sundays. Days deb beryapti. Ya'ni hafta kunlari bilan birga 10 keladi. Ya'ni dushanbada, seshanbada, chorshanbada degan ma'noda 10 ishlatilinadi. Tushunarlimi? Misol uchun 10 Sunday, Sundays bo'lib qopti. Mana bu S ko'plik emas, 10 Sunday.
On Sunday degani yakshanba. Yakshanba. Yakshanbada tarjimasi yakshanba kunida, ya'ni kunlar bilan on ishlatilinadi. Pastga yana boshqa kunlarni ham misolni yozib qo'yaman. Misol uchun on Monday. Monday, on Monday. Tarjimasi dushanbada. Xo'p, on Tuesday. On Tuesday. Tuesday. On Tuesday. Buni tarjimasi seshanbada. Xullas, 7 kun hafta kunlari bo'ladigan bo'lsa, hammasinda 10 qo'yilishi kerak. Dushanbada, chorshanbada, jumada farqi yo'q. Xo'p, keyingisi davom etamiz. 10 oh my god. 10 oktober. 10 oktober 1st. Ya'ni 4-oktyabrda degan ma'noda ishlatiladi. Men sizlarga hali mana bu firstlarni tushuntirib beraman. Hali sonlarni o'tmadik. Sonlarni o'tganda tushuntiriladi bu mavzu. Yana hop 10 oktober 1st dates deyapti. Dates nima degani? Bu chislo o'zbek tilida sana bo'ladi. Hop. Hozir bitta narsani aytib o'tishim kerak. 4-oktyabrda. 4-oktyabrda degani bu gapni tarjimasi hop dates deb yozib qo'yibdi sanalar bilan. Sanalar bilan, ya'ni sanalar bilan ishlatiladi degan ma'noda aytib ketdimmi? Hop. Bitta savol tug'ilishi mumkin. Boya inni tushuntirayotganimda aytib o'tdim, in November bo'ladi, ya'ni oylar bilan keladi in dedim. Nimaga bu yerda 10 kelyapti, nimaga u yerda in kelyapti, farqini tushuninglar. Bu yerda sanasi bor, ya'ni 4-chi, 5-chi, 10-chi, 31-chi, 28-chi, ya'ni ketidan son keladi, qaysi bir qaysi oyligi aniq bo'ladi. Ana o'sha narsaga e'tibor beringlar. Bu yerda albatta nima yozilgan? Son yozilgan. Shuning uchun faqat oyni o'zi kelsa in bo'ladi, chislo ya'ni sana bilan birga keladigan bo'lsa 10 qo'yilishi shart. Farqiga bordinglar deb umid qilaman. Keyingisi 10 Sunday. Sunday afternoon. Afternoon. Oh my god. Again. Typing is not good. Okay. On Sunday afternoon. On Sunday afternoon bu yakshanba tushlik paytida degani. Ya'ni yakshanba kuni tushlikda degan ma'noda chiqadi. Tarjimasi yakshanba kuni tushlikda. Endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Afternoonga in qo'yuvdik-ku boshida o'rganayotgan o'zida. Yo'q. Bu yerda birinchi Sunday kelgani uchun qoida bo'yicha kunlar bilan 10 keladi va birinchi kelganiga qarab turib 10 Sunday afternoon deyiladi. In Sunday afternoon emas. Tushuntira oldimmi? Bular juda qiyin, murakkab bo'lgan qoidalar emas. Bularni faqat yodlab olish orqali o'rganamiz. Xo'p, endi misol uchun bunga ham misol beraylik. 10 Sunday we have picnic. We have picnic. Hop, we have a picnic. With our relatives. Bu tarjimasi nima bo'ladi desa, yakshanba kuni biz qarindoshlarimiz bilan piknik qilamiz. Ya'ni piknik bu ani o'tirib, biror narsa tayyorlab, tabiat qo'ynida o'tirish. Hop, o'sha ma'noda mana 10 Sunday keldi, ya'ni yakshanba kunida. Xo'p, keyingisi misol uchun we celebrate independence day on September 1st. First. Hop.
Biz nishonlaymiz mustaqillik kunini 1-sentyabrda. On September 1st degani, ya'ni 1-sentyabrda deyilgani. Mana bu first nimaga st, nimaga mana bu th kelyapti buni tushuntirib beraman hali sonlarni o'tganda. Hozircha sizlar faqat farqiga borsanglar bo'ldi in on qatta kelishini. Tushuntira oldimmi? Xo'p, menimcha in on atda muammo bo'lmaydi. Buni o'rganib yodlab chiqsanglargina va mashqlarni o'z vaqtida bajarsangiz kelajakda bula nima deydi, xuddi toshga o'yilgandek bo'lib qotib qoladi. Xo'p, davom etamiz. Menga bu kerak hozir. Xo'p, mana bu yerda tushuntirilgan, bu yerda mashqlar beriladi. Birinchi mashq qilishdan oldin aytib o'tay, buni oldin yodlab olinglar. Tepaga qarab pastga ko'chirib qo'yish bu mashq qilish bo'lmaydi. Buni avval yodlab olib, keyin buni yopib qo'yib, keyin ishlash kerak. Keyin o'zini o'zi tekshirish kerak. Tushuntira oldimmi? Xo'p, bu yana tushuntiriladigan qoida manimcha yo'q. Hop. Question words kelyapti. Question words ham juda bir qiyin mavzu emas. Buni ham tushuntirib beraman. Juda tez tushuntirib beraman. Hop. Bu yerda nechta question words berilgan sizlarga? Let me see. Hop. Kelinglar mana shu dialogdan o'rgataman, keyin doskada yozib tushuntiraman yana. Who are you? Siz kimsiz deyapti. I am Maria. Men Mariaman. Where are you from? Siz qayerdansiz deyapti. I am from Italy. Men Italiyadanman. When is your birthday? Tug'ilgan kuningiz qachon dedi. It is on the 5th of May. U 15-mayda dedi. What is that? Dedi. Bu nima dedi? Ya'ni mana qutisiga qarab, it is my dog dedi. U mani kuchukcham. Endi bu yerda hamma so'roq so'zlarni ko'rib turishingiz mumkin. Who, where, when, what. Men sizlarga so'roq gap tuzishni o'rgatdim ingliz tilida, lekin so'roq so'z orqali, ya'ni so'roq so'zni qo'yish orqali tuzishni o'rgatmadim. Shuni o'rgataman. Bu muammo emas, juda oson. Men shu yerga bitta qarab olay. Xo'p, bu yerda who, where, how berilmagan. Xo'p. Aha. Xo'p, ketdi. Men tushuntirib beraman, hozirlarga qarab turinglar. Xo'p. Question words. Question words. Question words tarjimasi so'roq so'zlar. So'roq so'zlar o'zi nomidan ma'lum, ya'ni so'roq gap tuzish uchun ishlatiladi. Xo'p, so'roq gapni formulasini bilamiz. Ya'ni yordamchi fe'l to be bo'lsa, to be oldinga chiqadi yoki present simple da do does oldinga chiqadi. Present continuous da am is are oldinga chiqadi. O'shandan oldin biz so'roq so'zi qo'ysak bo'ldi. Mana misol uchun, men gap yozaman, birinchi darak gap yozaman, keyin o'shanga so'roq beraman. Qaranglar, misol uchun I am mir yoz. For example, this is my name, yes? Bu mani ismim. Mana shu gapga qanaqa qilib so'roq bersak bo'ladi? Sizni ismingiz nima deb so'roq beramiz, qaranglar. What is your name? What is your name? Sizni ismingiz nima? I am Mirg'iyos. Or bunga yana boshqacha javob bersa bo'ladi. Bu juda sodda javob berish. Mana bunga teng deymiz, ali. My name is Mirg'iyos. For example. Understand me? Endi keyingi savol misol uchun. Misol uchun this is my sister Julie. Xo'p, mana mana shu gapga qanaqa so'roq berish mumkin? Bu mening singlim Julie don. Bu kim deymiz-a-de? Buni savoli kim degani who bo'ladi. Who is this? Bu kim? This is my sister Julie. Xo'p, keyingisi misol uchun savol berish mumkin. I live in Tashkent. Men Toshkentda yashayman. Men Toshkentda yashayman. Xo'p, bunga qanaqa savol berish mumkin? Siz qayerda yashaysiz deb savol berish mumkin. Where do you live? Siz qayerda yashaysiz? I live in Tashkent.
Hop, keyingisi yana bitta gap tuzamiz. Wenga nisbatan. On Monday, for example, on Monday, I have English lessons. Dushanba kunlari mening ingliz tili darslarim bor deyapman. Qachon sizning ingliz tili darslaringiz bor deb savol bersak, when do you sorry do you have English lessons. Xo'p, so'roq bo'ladi. Bu pastga tushadi javobi. Javob pastga tushib qoldi. Salbiy yorug'ga surib qo'yaman. Tushunishingiz uchun buni javobi bu bo'ladi, ya'ni when do you have English lessons? Ingliz tili darslaringiz qachon? On Monday I have English lessons. Endi qaranglar, qisqa javob berish ham mumkin. Masalan, on Monday deb qo'yish ham mumkin. Lekin hozir biz ingliz tilini to'liq o'rganayotganimiz uchun, grammatikani o'rganayotganimiz uchun to'liq yozyapman. Shuni farqiga boringlar. Tushuntira oldimmi? Xo'p, endi pastga so'roq so'zlarining tarjimasini yozib qo'yaman. What degani bu nima? Nima? When degani not who. Who degani kim? Xo'p, where degani tarjimasi qayer? Oh my god. Qayer? Yoki qayerga bu gapga qarab tarjima qilinaveradi, ya'ni gapni so'zi gap umumiy ma'nosidan kelib chiqib qayerda qayerga deb tarjima qilinadi. Xo'p, when bo'lsa bu qachon degani, qachon. Menimcha bu qiyin emas, buni oson tushunish yo'li bu mashqlar qilish orqali, o'qish, o'rganish orqali o'rganib olasizlar. Bu yerda bir muammoli holatda men ko'rayotganim yo'q. Mana ko'ramiz, yana bu yerda yana nima qolib ketdi. Hammasini tushuntirdim. Mashq ishlasak, javoblarni eshitib tekshirsak, muammo bo'lmaydi. Keyingisi, mana bu yerda who's degani bor. Who's degani tarjimasi bu kimniki yoki kimning bo'lib tarjima bo'ladi. Mana bu yerga hozir yozib beraman mana. Who's tarjimasi kimniki yoki kimning bo'lib tarjima bo'ladi. Xo'p, bunga misol bersak, misol uchun whose pen is this? Bu kimning ruchkasi tarjimasi. Bu kimning javobi nima bo'ladi? It's mine. Qisqa qilib javob berib, it's mine deyish mumkin. Sal so'ramay qoldi mana shu. Xo'p. Mana qisqa sig'adi. Ana. Who's kimniki yoki kimning degan so'roqqa javob bo'ladi. No, so'roqqa javob bo'lmaydi. So'roq degani, ya'ni whose pen is this? It is mine. Kimning ruchkasi? Mening ruchkam. Ya'ni whose bilan beriladi. O'sha biror narsa kimnikligini aniqlash uchun. Ana endi qaranglar, mana bu yerda berilgan who is she, kim u deyapti. Mana bu bola bu qizga qarab she is Mrs. Crumb. U Mrs. Crumb. She is very rich. U juda boy. Who is that car? U anavi mashina kimnikisi? It is hers. U uniki, ya'ni mashina uniki degan nazarda ishlatilyapti. Who bilan who'ni adashtirib yubormanglar. Who degani bu kim? Who's bo'lsa egalikni ko'rsatadi, ya'ni kim biror narsani egasi kimligini so'raganda ishlatiladi, kimning kimniki degan ma'noda. Tushuntira oldimmi? Mashqlarni ishlaymiz. Muammo bo'lsa menga murojaat qilamiz. O'z vaqtida ishlaymiz. Mana bugun sizlar bilan to'rtta mavzuni tugatdik. Progress checkga ishlaymiz. Orqada revision berilgan. Hamma o'zini revisiondan necha olganini menga tashlashi kerak. Guruh orqali bildirishingiz shart. Necha olayapsiz? Yana yakshanba kuni men testlar va mashqlar beraman. O'z vaqtida bajarishimiz kerak hammasini. Shunda natijaga erishishimiz mumkin. Xo'p, keyingi mavzuyuza how much how many? Deyarli kitob tugab qoldi. Yomon natija bo'lmayapti. Agar o'zlashtirishingiz yaxshi bo'lsa, tezligimiz yomon emas. Bundan ham tezlashtirishga harakat qilaman. Nu,
hammasi sizlarga bog'liq bo'lgan holatda turibdi hozir. Shuning uchun mashqlarni o'z vaqtida bajaring. Hozircha shu. E'tibor uchun rahmat. Men listeninglarni hammasini tashlab yuboraman. Listeninglarni ham o'z vaqtida bajaringlar. Rahmat.